Expert Media taqdim etadi. Sun'iy yo'ldoshlar koinotda suratga olgan 11 ta vahimali tasvir. Koinot qo'rqinchli makon. Sun'iy yo'ldoshlar va boshqa fazoviy apparatlar tufayli bunga yana bir marta iqror bo'lamiz. Aynan ular koinotda g'aroyib qora tuynuklarni, g'alati uchar jismlarni va hattoki qushni, sayyoralardagi qiyofalarni suratga olmoqda. Bugungi maroqli videomizda sizlarga sun'iy yo'ldoshlar koinotda suratga olgan eng vahimali narsalarni namoyish etamiz. Qora ritsar. Hoynahoy, bu biror super qahramonning laqabi deb o'ylayotgandirsiz. Aslini olganda, qora ritsarlar yer orbitasida aniqlangan eng g'aroyib va qo'rqinchli jismlardan biridir. Uni uzoq 1899-yilda Nikola Teslaning o'zi topgan deb hisoblashadi. Sun'iy yo'ldoshlar esa uni ancha keyinroq suratga olgan. Suratlar 1998-yilda olingandi. Bu suratda jism yerga yaqin orbitada muallaq osilib qolgani ko'rinib turibdi. Suratni ko'rib, nazariyotchilar turli farazlar bildirishdi. Eng asosiy faraz shundan iboratki, qora ritsarlar o'zga sayyoraliklar yaratgan sun'iy yo'ldosh bo'lib, uning yoshi 1000 yillarga borishi mumkin. Aslida esa suratlarga qarab jismning tabiatini aniqlash mushkul. Olimlar fikricha, bu jism oddiy termokorpa yoki shunchaki koinot chiqindisi bo'lishi mumkin. Xo'sh, bunday bo'lmasa-chi? Qora ritsar rostdan ham olis koinot qaridan uchib kelgan apparat bo'lsa-chi? U odamlar bilan bevosita aloqaga kirishmaydi. Lekin keyingi jism haqida bunday deb bo'lmaydi. Sun'iy yo'ldosh olgan kadrlarda Dragon kapsulasi Falcon raketasining ikkinchi bosqichidan ajralayotganini ko'ramiz. To'satdan kadrda noma'lum jism paydo bo'lib, kosmik kemaga urilib ketishiga bir baxya qoladi. Bu jism haqida ekipaj boxabar qilinadi. Lekin fazogirlar parvoz yo'nalishini o'zgartira olishmaydi. Skafandrlarni kiyib, o'z joylarini egallashga bazo'r ulgurishadi xolos. Umuman olganda, yo'ldosh kema yoki orbital stantsiyaning koinot chiqindisi bilan xavfli yaqinlashuvi u qadar nodir hodisa emas. Masalan, ba'zan bunday jismlardan xavfsiz masofada turish uchun burilish manevrini bajaradi. Ammo bu gal jism juda yaqin masofadan o'tdi. Bu nima edi o'zi? Yarim yil avval NASA kameralari MKS yonginasida allaqanday g'alati va juda tezkor jismni suratga oldi. Rambasimon jism 1 soniyada 78 kilometr tezlikda harakatlanmoqda edi. Noma'lum uchar jism 20 daqiqa davomida koinot stansiyasi yaqinida uchib yurdi. Kadrlardan ko'rib turibmizki, sirli jism MKS yonida uzoq parvoz qilgandan so'ng keskin yuqoriga uchib chiqib, uning ortidan yorqin ko'kimtir shu'la chaqnaydi. Kadr ortida NASA xodimlarining ovozlari eshitilib turibdi. Ular sirli uchar jismning harakatlarini hayratla kuzatishmoqda. Ayrimlar fikricha, kadrlarda insoniyat bundan avval hech ko'rmagan sirli hodisa tasvirlangan. Boshqalar fikricha, kameralar AQSh maxsus xizmatlarining jangovar dronini suratga olgan. Uchinchilar fikricha esa, kadrga sayyoramizni o'rganmoqchi bo'lgan o'zga sayyora zondi tushib qolgan. Balki bu zond to'g'ri qizil sayyoradan uchib kelgandir. Insoniyat azaldan Marsga parvoz qilib, uni turli maqsadlarda o'zlashtirishni orzu qiladi. Lekin u shunga loyiqmi? Marsda hamma yoq unchalik ham tinch emas. Masalan, bundan o'nlab yillar muqaddam yo'ldoshlar va zondlar Mars sirtini suratga olgandi. Ba'zi suratlar olim va nazariyotchilarni lol qoldirdi. Ularda inson qiyofasini ko'rish mumkin. Bu qiyofa Marsning Kedonia degan hududida aniqlandi. Osmonga tikilgan bu odamsimon yuzning uzunligi qariyb 2 kilometr keladi. Suratda yuz tuzilishi, ko'z, quloq, dahan, burun, og'iz va hokazolar yaqqol ko'rinib turibdi. Albatta, allakim Marsdagi qiyofa nurlar o'yini illyuziya yoki oddiy qoyalarda deyishi mumkin. Bu qiyofaning shakli juda ham batafsil emasmi? Nazariyotchilar fikricha, Marsdagi qiyofa oddiy tasodif emas va u o'zga sayyoralik yaratgan inshootdir. Nima bo'lganda ham
bu qiyofa aslida nimaligi va u Marsda qanday paydo bo'lgani atrofida bahs-munozaralar hamon tingani yo'q. Yanada olisroq sayohat qilib Saturnga yetib boramiz. Bu sayyora birinchi galda o'zining go'zal xalqlari bilan mashhur. Ammo Saturnni olti burchagi ham diqqatga sazovor. Uning suratlarini Cassini kosmik apparat suratga olgan. Olti burchak sayyoraning shimoliy qutbidagi atmosfera hosilasiga o'xshab ketadi va minglab kilometrlik ulkan diametrga ega. Uskunalar ko'rsatishicha, olti burchak xuddi allakim sayyoradan ulkan vidni burab olayotgandek betinim aylanadi. Bu qanday g'aroyib va qo'rqinchli hodisa o'zi. Olimlar fikricha, olti burchak shaklidagi dog' barqaror atmosfera oqimlari birikmasidan iborat. Sayyora shunoslar taxminiga ko'ra, bu hosilaning turg'unligi Saturn gaz qobig'ining bir jinsliligi tufayli yuz beradi. Bunday g'alati jism nega aynan Saturn atmosferasida vujudga keldi? Balki bu oddiy atmosfera hodisasi emasdir va uning siri boshqa narsada yashiringandir. Yaqindagina astronomlar kosmik moslamalar yordamida galaktikamizda qora tuynuk borligini aniqlashdi. Umuman olganda, somon yo'lda qora tuynuklar serob. Lekin bunisi qiziqroq. Chunki u koinotni kezib yuradi. U ma'lum bir joyda turmaydi. Balki yulduzlar aro fazoda erkin harakat qilib, yaqin atrofdagi barcha osmon jismlarini o'z domiga tortadi. Bu qora tuynukning uchish tezligi soniyada 45 kilometrni tashkil qiladi. Ehtimol, samo jismiga o'ta yangi yulduzning portlash tezlik bergandir va u xuddi shu portlash tufayli paydo bo'lgandir. Bu qora tuynuk tez orada quyosh sistemasiga yetib kelib, uni yutib yuborishni anglatadimi? Ammo bundan tashvish chekmang. Astrofiziklar ishontirib aytishicha, bu qora tuynuk xavfli emas. Ular xato qilmayapti degan umiddamiz. Qora tuynuklarga kelsak, ularga hech qanday osmon jismi qarshilik qila olmasligini bilamiz. Chunki ularni qora tuynukning zulmati yutib yuborgach, uning domidan chiqib keta olmaydi. Ammo bu unchalik to'g'ri emas. Bundan bir necha yil muqaddam astronomlar kosmik uskunalar yordamida qora tuynuk bilan uchrashuvdan omon qolgan yulduzni topishdi. Bu hodisa qora tuynuk joylashgan GSN 069 galaktikasida sodir bo'ldi. Bu yulduz qora tuynukdan qutuldi, ammo yo'qotishga uchradi. Yulduzdan uning yuqori qatlami shilinib tushib, qora tuynukda qolib ketdi. Shu tufayli u oq mitti yulduzga aylandi. Ammo yulduz bunday yaqin uchrashuvda qanday omon qoldi? Hamma gap qora tuynukning vaznida. Astrofiziklar aytishicha, 400 mingta quyosh vazni qora tuynuk uchun katta ko'rsatkich emas. Shu tufayli yulduz yaqin orbitasini saqlab qolib omon qoldi. Yo'ldoshlar va boshqa kosmik uskunalar nafaqat koinotda, balki yerda ham g'aroyib va dahshatli suratlarni olmoqda. Xitoy va Mongoliyada ko'plab tuzilmalarni topish mumkin. Ammo bizning misolda kabi ularning ayrimlarini tushuntirib berish mumkin xolos. Yo'ldoshlar to'rsimon shakldagi g'aroyib tuzilmani qayd etdi. Uning kengligi va uzunligi bir necha kilometr keladi va u yerdagi boshqa tasvirlarga o'xshamaydi. Masalan, Perudagi Naska Yassi tog'ligida joylashgan tasvir harbiy maqsadda yaratilgan deb hisoblanadi. Lekin olimlarning taxmini boshqacha. Ularning fikricha, yo'ldosh olgan sahro suratlarida Yagiuda antennasini yoki to'lqin kanalini ko'ramiz. Bu antenna nurlanish chizig'ida joylashgan faol va bir necha sust tebranishdan iborat bo'lib, radio aloqa tizimlarida ishlatiladi. Orol sharpasi 2012 yilda Avstraliyalik olim Tinch okeanining janub qismida maydoni taxminan 60 kvadrat kilometr keladigan yangi orol kashf etishdi. Sirli joy Sendi oroli deb nomlanib, xaritalarda Yangi Kaledoniyadan shimoliy sharqda joy oldi. Orol yo'ldosh olgan suratlarda ham paydo bo'ldi. U qora serqirra sosiskani eslatadi. 2012 yil noyabrda olimlar taxminiy orol o'rniga yetib kelishganda ular bepoyon ummon sarhadlarini ko'rishdi xolos. Koordinatalar to'g'ri. Olimlar yanglishmagandi. Orol shunchaki g'oyib bo'lgandi. Ammo bu qanday bo'lishi mumkin? Olimlarning o'zi
pemzadan iborat allaqanday to'dalarni yoki xosilalarni orol deb o'yladik, deya tan olishdi. Balki ular adashayotgandir. Aslida esa hali o'zini ko'rsatadigan orol sharpasini ochgandir. Ulkan odam. Endi mana bu tasvirga nima deysiz? Uni yo'ldoshlar suratga olgan. U anchagina g'alati va hatto vahimali ko'rinadi. Ammo bu nima o'zi? Noma'lum tamaddunlar qoldirgan qadimiy haykalmi yo haqiqiy tosh qotgan ulkan odammi? Bu gal hammasi jo'nroq. Aslida qarshingizda dongdor Shotland bosqinchisi Jimmy Boyle mehnatining mahsuli. U qamoqda o'tirgan paytida yo'q, san'atga berilib ketadi. 1976-yilda jinoyatchi panjara ortida o'tirib, Gulliverning beton haykali eskizini yaratishda qatnashadi. U butun Yevropada eng katta beton haykallardan biridir. Xo'sh, sizga qaysi toplimi yoqdi? Bu to'g'rida kommentlarda yozib qoldiring. Agar video sizga manzur kelgan bo'lsa, videoga like bosishni hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.